Aleyküm. Temur Nur kanali a'zolari, barchangiz bilan ko'rishib turganimdan xursandman. Sizlar bilan Temurbek. Ko'pchilik Rossiyaga ishlab, O'zbekistonga kelib qanday biznes qilsam, nima qilsam deb o'ylab yurganlar ko'p. Bularga serdaromad bizneslardan bittasi makro ishlab chiqarish biznesi haqida ma'lumot berishga harakat qildim. Uskunalar bor ekan, men o'sha joyga keldim video qilishga. Hozir sizlarga to'liq batafsil qanday ishlatiladi, qancha daromad olinadi, batafsil yoritib borishga harakat qilaman. Boshladik. Qorayotgani bu. Xamir qorayotgan nimasi? Xamir qorayotgani. Ha. Bunkin xamir qorayotgani bu. Mishalka. Mishalka. Bu qanday ishlaydi? Bunga shu uni solasiz. Bu yerga nima razvat qilib olib, rang-pang suvlik rangda taxlab qo'yiladi. Shu sal namlatiladi. Xamir. Uni suyuq xamir qilinmaydi bunga. Bunga boyagi suqoy xamir deyiladimi? Suqoy xamir, ha. Suqoy xamirda. Bu somona bunkilga o'g'dariladi, mana o'zi o'g'dariladi o'g'ana. Suyuq bo'lgan ekan o'g'dariladi, mana. Nima qilgan ekan. Mana baqa tushadi. Mana bunkilga tushadi. Bunkilga tushadi. Bu ham qor beradi. Yo'q, bu bunkir nima qilib mana bir yerga pichoq qo'yiladi, oldiya. Bu haydaydi, bosim bilan baqa haydaydi. Bu yerga xamir haydaydi. Mana bir yerga pichoq bo'lib, pichoq kesib kesib chiqarib tashlanadi. Mana. Ha. Bu bunkir pastga mana nimasi bo'lku? Pastga haydaydi, ha. O'rnatilar. Ventilyator pastga haydaydi, ya'ni o'rnatilar. Pastga haydab berar ekan. Bu sovuq keladi, mana bu yerdan keladi. Mana sovuq suv yuradi bu yerga. Sovutib turadi, bo'lmasa qizib ketadi. Bir bochka ham, shisterni ham o'sha sovuq suv turadi haqqa. Bu mana bu yerdagi shlonkasi aylanib turadi sovuq suv. 3 fazaga ishlaydi ham bu. Bu 3 faza ishlaydi, ha. 3 fazaga ishlar ekan. 3 faza deyilgan faza tortiladi bunga. Endi mana bu yerda chiqarib tashlanadi bu yerdan. Kesib o'zil pichoqlari bor, qani pichoqlari. Mana pichoqlari. Mana buni qo'yib pichoq, mana bu qo'yildi, mana bu yerga pichoq qotiriladi. Mana o'zi bilan nimasi bu? Nima mana? Mana shunda bunga mana necha kilo un solinadi taxminan? Bir solishgami? Ha. Yo, bunga ko'p solinmaydi. Bir solishga shu 7 kilolami shunga bir paqir solinadi-da. Ha. Bir paqir, bir paqir solinadi. 7 8. Ha. Shunisi yaxshiroq nima bo'ladi? Shu og'darada bu chiqarguncha bunga yana taxlab turilaveradi. U ketma-ket taxlanaveradi. Ha, uzilishsiz ketaveradi. Uzilishiga to'xtov yo'q bu yerga. Ha. Mana so'z shoshilka. Uni chiqarganiga mana nimalari bor. Tayaga qo'yilib, bu chiqaveradi. Bir boshdan aylanib, tomona shu aylanib kelguncha o'zi bir quraveradi shoshilka ham. Qurtib beraveradi, bir joy qilib olsin. Sovutish uchun og'dar tashlanaveradi. Uzluksiz bajariladi bu ishlar. Necha kilogramm undan qancha makron chiqadi? Bundan shu 50 kilolik xaltalarni olsak, 130 kilo, 120 kilo shunday edi. Ha, ko'proq chiqadi makron. Ha, endi shu aralash ko'proq bo'ladi shu. Necha xalta ishlatadi-da? Endi bir ishlatishga 400 kilo, 500 kilo chiqar edim-da. Ha, endi a'zo obunachilar bu vaqtincha ishlamay turgan, shuning uchun sal yodlardan ko'tarilgan, aytib ko'ring, buyurmaysizlar. Hozir qancha chiqarish xayolga qolmadi bu. Birinchi chiqarganga ham hisob kitob qilganmiz, so'ng hisob kitob qilinmagan u. Ha. Shu aytamanki, uzluksiz bir kishi ish og'ir emas ko'p ham. Bir kishi ishlata olamiz, ikki kishi kerak. Ikki kishi bo'lsa yengilroq bo'ladi-yu, bir kishi ham ishlatadi. Bir kishi ham ishlatsa bo'lar ekan mana hozir. Bir kishi ham ishlatadi-yu, tinim harakatga bo'ladi-da bir kishinikan. Bir kishiga sal qiyinroq, endi ikki kishi bo'lsa yengilroq bo'lar ekan. Ikki kishi bo'lsa yengilroq, lekin bir kishi ham ne chaqqaroqlar. Bir kishi ham nima qilar mana yoshlar. O'zbek qilar bir kishi ham olib, chunki og'ir emas. Mana svetkasi ham faqat setka mana yayraladi, mana bu yerga tushgan ekan, setkani bir boshdan joylashtirib kelaveradi. To mana shu shilka to'lguncha o'zi nima bo'ladi? Mana bu yoqqa qurtilaganda, zotski shu shilka u tarafiga ham bor. Shunday xonalar, pasi bilan xonalar ekan. Mana bu yoqqa
Ka skor sabarak ya. Abi bir gün ne mesele? Mana bu mana pas mana mana. Na. Na kapta nasıl? Ha. Zotske bu. Zotske. Şimdi bunu kança daromat olsa bula mana sol işlatıp bir xalta. Ne daromatte ki utkazışa bog'liq. O'rtacha misol. Ya o'rtacha yaxshi bo'ladi. Bu nima deymiz? Bir simyani bemalol nima qiladi? Yeplaydi, zotam nima qiladi? Faqat buni ishlatib o'tkazishga bog'liqda nima qilib bo'ya? Ha, mijozlar klientlar topib. Ha, mijoz top o'tkazishga bog'liq. Chor beraveradi. O'tkazotgan bo'lsa, qancha ko'p o'tkazsa shuncha nima da endi. Ish quvvat qancha endi mana misol bir xalta unni qancha vaqtga chiqarsa bo'ladi? Bir xalta un 1 soatlar atrofida bormas. Mana 50 kg un bir xalta un mana 1 soatga. Ha, 1 soat deb olsak, 1 soatga chiqib beraman. Ha. Yaxshi. Ish qilib mana hozir kunga makron nech pul, mana un nech pul? Hozir endi bilmasmi ularda mana qozoq birlari 200 mingmi? Ha, aytgancha bir narsa yoddan ko'tarilibdi. Qaysi sort un solinadiganga? Birinchi endi men bundan oldin chiqargan paytim qarshi un ham yaxshi edi o'zim. Yaxshi chiqadi. Qarshidan chiqaraydim men qarshi undan. Yani bu kozak pozak demek ki niye kozakdan yaxşı çıkadı kozakdan hem öne kozakladın yaxşı ki. Abi rengi çünkü kara farklıydı ha okrak çıkadı yine kozakın bu sefer izilip gitmez diye bir soru. Demez ya bu izilmez diye. Sıfatı. Sıfatı ya bu o renk o renk ne uzunca mucizeyle azrak koşasın kabul uzunca. Abi mamı kes renk. Rang qo'shiladi da. Ha, rang birga katta nima ketirib qo'yuvdik. Uni chiqarib tashladik hali vanna. Ha, komplektga bo'ladi bu, sotilishga komplektga o'sha vanna ham qo'shib sotilam. Yo'q. Uni o'zi kelishtirib yasolaveradi. Endi vanna taxlaydi katta bir nimami? Endi bir taxlashga nimani taxla olish kerakda boyaki rangni. Ha. Rangni taxla oladi, so'ng mana bunga bir kurishkachilab o'zi bir qo'yib olsa, bir 2-3 kurishka, 4 kurishka birinchi chiqarishga o'zi ma'lum beradi qancha ketishi. Endi mana chunki suv yengil ketadi bunga. Boya ozroq ketadi, baribir mayda-mayda ko'k suv ketadi. Shunga kattaroq ishga taxla olsa, buni olgan kishiga endi tushuntirib berasiz-da, polni ishlatib, ko'rsatib. Ha, yo endi bir g'oz ishlatishdi. Yo, mana olgan kishi o'sha joyiga o'rnatib, yordamlashasiz. Endi biz mana uzib tashlaganmiz, 3 faza. Ha, 3 faza. Ishlatmaganlik. 3 fazalar uzib tashlaganmiz da. Shuning uchun birga ishlatib ko'rsatishdi, imkoni yo'q. Shu uskunalar sotilayotgan, mana olib ishlatmoqchi bo'lganlar. Ha, uskunalar ko'rur, yo, aylantirib mana shu yaxshi daromadli biznesga. Mana nimasi ham sushilkasi ham chistasi. Sushilkasi ham mana. Zavod, zavodskiyni savodli. Juda sifatli sushilka ekan. Na qancha sotilibdi bu? Endi hay kelishamiz de, endi nima bo'lgan hozir? Kelishamiz deb. Yozilishi bo'yicha xrit. Nomerlarni videoning tagiga qoldiraman. Videoni tagiga yozib qoldiraman. Bemalol telefon qilib, gaplashib, ko'rib, xarid qilishingiz mumkin. Mana shu. Aziz obunachilar, kanalimga obuna bo'ling. Savollar bo'lsa, kommentariyada yozib qoldirishni unutmang. Sog' bo'ling, omon bo'ling. Rahmat. Sog' bo'ling.